Assalomu alaykum barchaga. Bugun massiv kasallik haqida gaplashamiz. Bu kasallik ko'pgina fermer xo'jaliklarida, umuman olganda o'sha xonadonlarda ham ko'p kuzatiladigan kasallik hisoblanadi. Bu kasallikda zamburug'lar, bakteriyalar, viruslar keltirib chiqaradi. Bugun mana bu sigirimiz qonli mastit bo'ldi. Shu kasallikni hozir bir ko'rib chiqamiz. Mana sigirimiz qonli mastit bo'lgan. Mana ko'rishingiz mumkin. Sigir mastit bo'lganda birinchi qilinadigan ish o'sha yelindagi sutni umuman qandaydir suyuqlik bo'lsa shuni chiqarib tashlash kerak. Undan keyin o'sha davo ishlarini olib borsa bo'laveradi. O'zi mastitlar ikki xil bo'ladi: subklinik, klinik. O'sha klinik mastit turi ham uchga bo'linadi: yiringli, qonli, zardobli. Hozir bizda qonli mastit kuzatilyapti. Video davomida bunga qanday dorilar qilish kerak, shular haqida tavsiya berib o'tamiz. Sigir mastit bo'lganda yelinda bo'ladigan o'zgarishlar, birinchi o'rinda sigir mastit bo'lsa yelinda qattiqligi oshib ketadi. O'sha qaysi so'rg'ich mastitga uchragan bo'lsa o'sha tomonda yelin qattiq bo'lib qoladi. Yelinda keyin qizarishlar, shunaqa holatdagi rangli holatlar kuzatiladi. Hop, sigirimizga qilinadigan birinchi ish oddiy seftraksion. Seftraksionda ham rossiyskiy va ukrainskiysini tanlash kerak. Ikkita seftraksionda 10 gram navakan beritib, yelin sohasiga podkojniy ukol qilamiz. Bismillah. Hop, ikkinchi qiladigan ishimiz og'riqni qoldirish maqsadida isitmani tushirish, yallig'lanishga qarshi ketaprin tarkibli preparatimizdan foydalanamiz. 15 gram muskul orasiga. Bismillah. Sohasidagi o'sha shishni qaytarish, mahalliy isitmani tushirish maqsadida mana bunday malhamlarimiz bo'ladi. Buni turi ko'p. Men asosan zotkadan foydalanaman. Iloji boricha qo'yiq qilib qayergacha ishgan bo'lsa o'sha sohani to'liq malham so'kish kerak. Bo'ldi. Uni ichida suyuqlikni chiqarib tashlash jarayonida qiynalsangiz, mana bunday maxsus yelin uchun chiqarilgan kateterlar bor. Shu kateterlardan foydalansangiz ancha yaxshi. Sigirimiz 3 kun davomida davolanadi. Bir kunda 2 mahal seftraksion, unga qo'shimcha ravishda o'sha ketaprin tarkibida yallig'lanishga qarshi preparatimiz. So'ng o'sha mana bunday malhamlar 2 mahal surtib boriladi. Xudo xolasa 3 kundan so'ng nasib bo'lsa yaxshi bo'ladi.